Assalomu alaykum, hurmatli davlatimiz kattalari, Samarqand viloyati hokimi Aziz Boboyev, Prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Bu chiqishimizdan ijtimoiy tarmoqlarga gazimiz 22-aprelda kelgan bo'lsa, xo'sh, mana bugun 70 kundan oshyapti desak ham bo'ladi, 70 kun bo'lib qoldi. Men bir oy oldin telefon qilib gazni kirgizib berishini so'raganimda, bular meni ahmoq qilganday, aldagani bola yaxshi deydimi? Men bularga bola emasman. Men bir oy davomida bular meni aldab keldi. Gaz, suyultirilgan gazni aytyapman. Suyultirilgan gaz bo'yicha 45 kunda kirgizib berish kerak o'zi, davlatimiz chiqarib qo'ygan qonun qoidasi bo'yicha. Remont bo'layapti, boshqa bo'layapti, u bo'layapti, bu bo'layapti deb turib meni aldab kelyapti bular. Mana shu bugungacha hali gaz kirgani yo'q, gazni kirgizolmadik. Ertan boraman, indin boraman, ertan boraman, indin boraman. Yil 12 oy mobaynida mana shu ahvol desak ham bo'ladi o'zi. Bizni oladigan bir davlatdan narsamiz o'zi gaz bilan свет qolgan bo'lsa kerak, boshqa narsa so'raganimiz yo'q biz. Shu xalqqa gaz bilan свет ni berib tursalaring bo'ldi sizlar. Sizlardan boshqa hech kim hech balo so'ramaydi, so'rashga ham haqqimiz yo'q o'zi. Oladigan narsamiz shu ikkalasi qolgan, gaz bilan свет qolgan. Lekin bu gazni ham vaqtida olib kelmasa, bitib turib odamni ahmoq qilib aldab, bu bir oydan beri remont bo'layapti, unday bo'layapti, bunday bo'layapti deb turib, qani kim buni orqasini izlab, kim tekshirib, kim ko'rib beradi bizga, kim? Samarqand viloyati Payariq tumanidan chiqyapman, Ko'ktepa mahallasida turaman. 70 kundan oshib ketdi gaz kelganiga, 70 kun. Insof bormi bularda? Qachongacha davom etar ekan bu narsalar endi? Ha, endi gatak insof qilish kerak. Uyida o'tirgan vallomatlar o'zicha endi nima u, xalqni bitib aldasak, bitib aldasak bo'ladi deb o'ylasa kerakda. Ey nomardlar, bitta gaz ballondan o'lgani 2 kilodan gaz uryapti, 2 kilodan gaz urib qolyapti. Kelgan shofirga tarozisini so'rasangiz, tarozisi buzuq, ya batareyasi yo'q, ya umuman yo'q. 2 kilodan urib qolganidan keyin unisiga ham xalq rozi bo'lib o'tiribdi. Shu 2 kilodan urib qolyapti, 3 kilodan urib qolyaptimi, bu yog'ini xudo biladi endi. Tarozi bo'lgandan keyin biz nima deymiz, indamay xalq tortib olyapti biz. O'g'ri bu, muttaham bu, insofli bu degan. Bularda insof ham qolmagan lekin. Rost shunday ekan, haqqingni olib yotibsan-ku, baring. O'tirgan joyingda. Tonnalab gazni qo'parib yotibsizlar-ku. Kim senlardan so'rayapti, qani o'sha 1 kilo gaz? Menga olib kelib beradigan gaz ballonni bir kilosi, 2 kilosi qani masalan? Hech kim javob bermaydi. Ha, unday bo'lib qolibdi, uzr, bunday bo'lib qolibdi. Yil 12 mobaynida mana shu ahvol. Ana qarasang 60 kunda, ana qarasang 70 kunda, 80 kunda. Ha, kim so'raydi buni? Janob prezident. Odamni ahmoq qilib bir oydan beri gaz remont bo'layapti, boshqa bo'layapti. Samarqand viloyat Gazpromga chiqdim bir oy oldin. Ha, shunday ahvol, shunday. Gaz buzilib, remont bo'lyapti, ular. Gneslar deb turib odamni alladi. U oraliqda yana chiqdim, yana o'sha gap: "Aka, sabr qilib turing, sabr qilib turing." Vazirlikka chiqdim ikki marta, hech kim yordam bermaydi, hech kim xalqqa yordam bergisi kelmaydi. Xalqqa hamma o'zi bilan o'zi ovora, hamma shu o'zini kistasini o'ylagan, boshqa qilgan. Viloyatda gazdagilarni Murod degan yigitni kim qo'yib qo'ygan u yerga, xalqqa vaqtida gazni yetkazib berolmasa? Payariq tumaninikini Asqar degan yigitni kim qo'yib qo'ygan, u vaqtida hisob kitobini ololmasa u? Gazni, suyultirilgan gazni vaqtida yetkazib bermasa, boshqani vaqtida yetkazib bermasa, nima kerak bir bizlarga unaqangi xodimlarni? Insof, iymon kerak. Gapda iymonli bo'linglar, insofli bo'linglar deydiyu, lekin-ku bularda na insof bor, na iymon bor. Tiq desang 15ta qo'lni, 10ta qo'l emas, 15ta qo'lni tiqib yuboradi og'ziga bular. Korrupsiya, korrupsiya deysiz, mana sizga korrupsiya, janob prezident. Mana qayerda yotibdi o'g'irlik, boshqa boshqa narsalar. Majbur qildi mana shu tarmoqqa chiqishga, o'zlari majbur qildi mana shunday qilishga ular. Mana uytdi, mana bitdi. Qachongacha xalqni ezish kerak? Qachongacha bu xalq eziladi endi? O'zi ezilib, ezilib, ezilib bo'lganmiz endi. Shu beradigan shu gazi bilan svetini bersin, bo'ldi bizga. Qani o'sha gazimiz, qani? 70 kun, 70 kundan oshayapti. Odamni ahmoq qilish, men bolamanmi bularga yo yosh bolamanmi men? Ha, aka, remont bo'lyapti deb. Bir oy, 2 oylab remont bo'ladimi? Katta katta gaplar, katta katta. Birovi buzuq bo'lsa, birovi soz bo'ladi. Payariqqa chiqsangiz, tumanga chiqsangiz, u deydi, viloyatga chiqsangiz, til biriktirib olgan ikkalasi. Shunday shunday remont bo'lyapti, uytyapti, bityapti deydi. Xalqni gazini berib qo'yinglar vaqtida. 45 kun deb turib aytganmi, o'sha 45 kunni bizga 45 kunni ichida gazni to'ldirib bersin. Biz 70 kun, 80 kunga demaganmiz-ku. Bu qarorni men chiqarganim yo'q, yo xalq chiqargani yo'q. Buni davlatimizni o'zi chiqarib o'tiribdi, har 45 kunda gazini to'ldirib ber deb turib. Bularda insof, iymon qolmagan, umuman qolmagan. Insof, iymon degan narsa umuman qolmagan. Xudodan ham qo'rqmaydi bularingiz. Vallomat bo'lib ketgan. Aytasizku o'zingiz, o'rtoq janob prezident, oyog'i yerdan uzilgan bularni deb. Mana shular bo'ladi oyog'i yerdan uzilganlar. Bosa tusarni bilmay qolgan bular. Umuman birontasi. Odamni ahmoq qil desang, boshqa qil desang, xalqni ahmoq. Meni ahmoq qilgani, xalqni ahmoq qilgani bularni. Men mana shu mahallada oqsoqolman men. Xalqdan haqqini so'rasang hech kimga yoqmaysan. Haqqingni so'ra, hech kimga yoqmaysan. Hech narsa o'z vaqtida bo'lmaydi bu davlatda. Hattoki otangga ham yoqmaysan haqqingni so'rasang. Shu zamonda. Qaror chiqaveradi. Qaror har kuni yangi qaror chiqarasizlar, janob davlatimiz kattalari. Lekin u qarorlar o'zlaringizga ishlaydi, foydasi, zarari xalqqa ishlaydi. Qani bir qaroringizni bir ishlatib qo'ying qani, aytgan o'sha 45 kuningizda bizga gaz kirgizib bering qani. Ya xalq ezilib ketdi-ku bu. Har oy ana shu ahvol. Bir gaz olib qolsak, xursand bo'lamiz 70 kun, 80 kungacha. Men sizlardan iltimos qilib qolaman, yuqorida o'tirganlar. Samarqand viloyati hokimi Aziz Boboyevdan, davlatimiz kattalaridan, qolaversa janob prezidentdan iltimos qilib qolardi. Mana shu ma'lumotlarni bir orqasini tekshirib, ko'rib, nima bo'layapti, shuncha gaz qayoqqa ketyapti, kimga beryapti buni? Nimaga vaqtida gazini kirgizib bermayapti deb so'rab turingizlar. Iltimos sizlardan. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.